Ular oltinni olib chiqishyapti. Shri-Lanka harbiy dengiz floti. Karvon yuramiz. Karvon shahardaligida to'xtatishning iloji bo'lmaydi. Yagona imkoniyat o'rmon yo'lida. Rentgen Alfa, aloqadamisiz? Aniq eshityapman. Qabul. Mashinalar tepalikdan. Uning mashinalar karvonga hech kim sezmaydigan tarzda kirib olishi kerak. Aslo shovqin ko'tarma. Askar, tuzukmisan?